Bir tajribali jarroh do'stim bor. U menga har doim inson tanasini o'rgangani sari Allohning mo'jizalari haqida so'zlaydi. Lekin uning o'zi ibodatda emas. Vaholanki, u allaqachon iymonga kelishi kerak edi. Shuning sababini tushuna olmayman. Albatta, ilm. Agar ilm egasi insofli bo'lsa, mulohazali bo'lsa, o'z sohibini iymonga va iymon taqozo qiladigan amalga chorlashi turgan gap. Hozirgi zamonda tajribiy ilmlarni urug'lanayotgan bir paytda har bir narsani o'shalarning asosida demak olib borishga urinayotgan bir paytda albatta mana shu kabi bu savolda zikri kelgan jarroh birodarimiz kabi kishilar o'zining ilmiy kasbiyotlari, ilmiy harakatlaridan so'ng Alloh subhanahu va taoloning bir u borligiga, qudratiyu ilmining cheksizligiga va boshqa kamolat sifatlariga ishonishlari turgan gap. Hatto oddiy va sodda hisob kitoblar olib borilganda ham dunyodagi ilmiy mukofotlarni olgan ulkan ulamolardan juda ko'pchiliklari Allohga iymon keltirganligi, dinning haqiqat ekanligini tushunib yetganlarini o'zlari ta'kidlab aytganlar, o'zlari mana shu narsaga guvohlik berganlar. Albatta mazkur jarroh birodarimiz ham o'zining jarrohlik faoliyati tufayli inson a'zolarini o'rgana boraroq bular o'z-o'zidan bo'lib qolgan narsa emasligi yoki inson o'zi tashkil qilib oladigan narsa emasligi, balki biru bor qudratli va alim Allohning san'ati ekanligi, Parvardigori olamning yaratilishi mo'jiza sifatida bir narsa ekanligini tushunib yetganlaridan so'ng ana o'sha narsani soni'i bo'lgan Alloh taologa iymon keltirishlari va o'sha iymon taqozosiga ila amalga o'tib ibodatga kirishlari kerak edi. Xo'p, nima uchun bundoq bo'lmayapti degan savolni beradilar tinglovchimiz. Bunday bo'lmasini bir necha sabablari bor. Shulardan biri ana shu demak ma'lumotlarga ega bo'lgan, ilmga ega bo'lgan odamni insofsizligi bo'ladi. Ilmi o'zi aytib turibdi, ko'zi bilan ko'rib turibdi, har zamon ta'kidlanib turibdi, lekin insof qilib iymon, islom yo'liga yurmayapti, ibodatga kirmayapti. Ikkinchisi, mana shu kishilardagi yoshligidan paydo bo'lib qolgan noto'g'ri bir tasavvur, noto'g'ri tushuncha. Xususan eski tuzumni ta'siri nihoyatda katta bo'ladi. Kommunistik demak tushuncha, kommunistik dunyoqarash, kommunistik fikrlash uslubi o'shunda kishilarning miyasiga, aqliga joy bo'lib qolgan eski tushunchalarni chiqishi, o'shularni tark etib mana hozir anglab borayotgan yangi narsalarga yurib ketish ma'nosi nihoyatda qiyin bo'layotganligidan chiqadi. Shu bilan birga yana bir aytib o'tishimiz kerakki, bu hidoyat masalasi Alloh subhanahu va taoloni o'zini qo'lida. Bandalar faqat ixlos qilsalar, Alloh taoloni o'zidangina bu narsalarni so'rasa, hidoyatga solishi mumkin. Parvardigori olam bu savolda zikrlari kelgan jarroh birodarimizni ham, boshqa ilm sohiblarini ham va hammamizni o'zi hidoyatga boshlab, iymon yo'lida, ibodatda sobit qadam bo'lishimizni nasib qilgan bo'lsin.